Joy va joyoni yoki o'z shaxsiy mulklaringizni sotishda reklamaga ehtiyojingiz bormi yoki o'z biznesingizni rivojlantirishda reklamadan foydalanmoqchimisiz? Quyidagi raqamlarga telefon qilishlaringiz mumkin. Unutmang, reklama uchun qilingan harakat biznesingiz rivojlanishi uchun bosilgan birinchi qadamdir. Assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlar bilan UzLeader kanali. Bugungi video rolikimiz Gentra sotiladi ekan, shu haqida bo'ladi. Hozir qiziqqanlar bo'lsa, obzorni qilib o'tib ketamiz. Bemalol telefonlashib sotib olishlaringiz mumkin. Mashina egalaridan kelishib beriladi, bozordan arzon qilib. O'zlaringiz ko'rib bahosini berasizlar. Demak, videoni boshladik. Video sizlar uchun foydali bo'lsa, bir dona like bosib, qo'llab-quvvatlashlaringizni so'rab qolamiz do'stlar. Qani bo'lmasam yetdik. Xo'sh do'stlar. Mana shu Choco Sweet Gentra sotiladi. Avtomat egalaridan bozordan arzon qilib beraman deb tutdilar. O'zlaringiz kelib ko'rib savdolashib olaverasizlar. Xo'sh. 165 million aytilish bahosi do'stlar. Kelishib beriladi. 21 yil 5000 New York tutdi. Mashin egalaridan o'zim aytdiman deb poli chihol qildirilgan, metalli yo'q lekin. Xo'sh, endi probekini ham ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga do'stlar. Mashina dazi signal jaksalari ham qo'yilgan. Xullas, paket jentara olacak bu burgerlar bo'lsa, bemalol telefon urushlaringiz mumkin. O'zim heydiman deb döşətmədim mana dedilər. Yine qımmat poliklər, çixollar indi ortaça. Avtomat Gentra dostlar. 165 milyondan gəlir bərlədi. Üstündə sodalaşasılar. Maşina hali qoyulmağan. Metan qoyulmağan. Çixollarına markası koca yaxşı xilisindən qoyulğan. Mənə dostlar. Avtomat Gentra. Ekranda telefon nömrələrini qoyamız. Qızıq qallab olsa telefonlaşıb ala verəsində yine. Zavut skot paketi arkasında tuttu. Çixol giydirib alıb tuttu təkərlər. Variantlar var mı buna da qor barter? Yok. Naxt pulayın maşın? Naxt pulayın. Qızıq qallab olsa ekranda telefon nömrələrini qoyub qoyamız. Telefonlaşıb ala verəsizlər dostlar. Etibarlarınız üçün rəhmət. Sağ olun, salamat olun.